amerika qo'shma shtatlarida har yigirmata konserva bankasining o'n uchtasi qayta ishlanadi konserva bankalarining necha foizi qayta ishlanadi demak amerika qo'shma shtatlarida har yigirmata konserva bankasining o'n uchtasini qayta ishlashar ekan keling shuni kasr shaklida yozib olamiz ya'ni har yigirmata bankaning o'n uchtasi qayta ishlanadi biz siz bilan bugungi darsimiz orqali necha foiz konserva bankalari qayta ishlanishini topib olishimiz kerak bo'ladi buni bir qancha usullari bor birinchi bo'lib keling mana shu usuldan foydalanamiz ya'ni biz siz bilan kasr holatiga keltirib oldik va siz bilasiz kasr chizig'i bo'lishni bildiradi biz o'n uch taqsim yigirmani o'n uch bo'lingan yigirma tarzida yozib olishimiz mumkin va biz buni ustun shaklida yozib olishimiz ham mumkin demak bu bizda de o'n uch bo'lingan yigirma bo'ladi e'tibor qiling mana bu yerda biz har yigirmata bankaning o'n uchtasi qayta ishlanishini ko'rsatib o'tgan edik endi keling o'n uchni yigirmaga bo'lamiz o'n uchni ichida yigirmatalikdan nechta bor hech qancha shuning uchun mana bu yerga 0 ni qo'yamiz ya'ni 13 uchni ichida talikdan hech qancha yo'q 0 kara yigirma nol bo'ladi 13 dan 0 ni ayirsak 13 qoladi endi 13 ni ichida 20 talikdan hech qancha yo'q edi va e'tibor qiling biz siz bilan o'nli kasrlariga kirib bordik ya'ni mana bu yerga vergulini qo'yib qo'yamiz 13 ni ichida 20 talikdan hech qancha yo'q va mana bu yerga 0 ni qo'yib olamiz shu sababli bu yerga vergulni joylashtirib olgan edik 130 ni ichida 20 talikdan 6 ta bor olti kara yigirma bir yuz yigirma bo'ladi bir yuz o'ttizdan bir yuz yigirmani ayirsak 10 on qoladi o'nni ichida yigirmatalikdan hech qancha yo'q shuning uchun bu yerga yana bitta nolni qo'shib olamiz yuzni ichida 5 beshta bor 5 kara 20, 100 bo'ladi demak yuzdan yuzni ayirib tashlasak 0 qoladi ko'rib turibsiz o'n uchni yigirmaga bo'lib yuborsak javob nol butun oltmish besh chiqar ekan buni yozib olamiz nol butun oltmish besh va mana shunday o'nli kasrlarni foizlarga aylantirish juda oson agar siz o'nlik kasrlarni foizlarga aylantirmoqchi bo'lsangiz ularni shunchaki 100 ga ko'paytirib yuborasiz ya'ni 0.65 ni 100 ga ko'paytirishimiz kerak va 100 ga ko'paytirganimizda mana bu verguli ikki marta o'ngga suriladi bir ikki va vergul mana bu yerga kelib qoladi osonroq qilib eslab qolmoqchi bo'lsangiz qachonki siz o'nlik kasrlarni foizlarga aylantirmoqchi bo'lsangiz shunchaki vergulini ikki marta ga surib qo'ying agar vergulni ikki marta ga surib qo'ysak 65 ning o'zi qoladi va oxiriga shunchaki foiz belgisini joylashtirib olamiz demak 0.65 bizda 65, 65 foiz bo'lar ekan bu ishlashning birinchi usuli edi endi keling ikkinchi usulini ham ko'rib chiqamiz birinchi bo'lib kasrni yozib olamiz 13 uch taqsim yigirma yodingizda bo'lsa foiz degani yuzdan degan ma'noni bildirardi ya'ni bizda birorta bir son taqsim yuz bo'lsa biz buni foizlarde ifodalab olishimiz mumkin bo'lardi ya'ni mana bu yerda 50 taqsim 100 bo'lsa bu 50 foiz qirq taqsim 100 bo'lsa 40 foizni bildirardi demak foiz degani bizda 100 dan de degan ma'noni bildirar ekan shu sababli biz qanday qilib 20 dan 100 ni hosil qilish mumkinligini bilib olishimiz kerak bo'ladi ya'ni 20 ni nechchiga ko'paytirsak 100 chiqadi va bu juda oson siz bilasiz 20 ni 5 ga ko'paytirib yuborsak 100 chiqadi demak ko'rib turibsiz mahraji De, yuz bo'ldi va mana bu ikkala kasr bir biriga teng bo'lishi uchun biz suratini ham beshga ko'paytirishimiz shart agar siz mahrajini beshga ko'paytirsangiz suratini ham xuddi shu songa ko'paytirishingiz kerak shunda ikkala kasr bir biriga teng bo'ladi o'n 5 ga ko'paytiramiz 10 kara besh ellik uch kara besh esa o'n besh o'n beshga ellikni qo'shsak 65 bo'ladi va ko'rib turibsiz bu bizda 100 dan 65. aytib o'tganimdek foiz degani yuzdan qanchadir son degani va bizda de yuzdan oltmish besh turibdi biz mana shu yuzdan degan qismini foiz belgisi orqali ifodalab olishimiz mumkin hamda oltmish beshni yozib qo'yamiz demak bu yuzdan oltmish besh yoki oltmish besh foiz bo'lar ekan demak mavzuni yakunlaydigan bo'lsak amerika qo'shma shtatlarida konserva bankalarining 65% foizi qayta ishlanar ekan